Hammaga salom. Sizlar bilan futbol vaqti kanali. Kanalimiz futbol yangiliklarini aytishda davom etadi. Qonunda boshladik. Liverpool ustozi Jurgen Klopp jamoaning mag'lubiyatga uchrashni istaydigan muxlislarga murojaat qildi. Bu haqda umuman o'ylash kerak emas. Men g'olibni yoqtiraman, ammo kimlardir uchun mag'lub bo'lishimiz kerak. Agar siz boshqa jamoaga muxlislik qilsangiz, sizga yoqishi uchun yutqazib berishimiz kerakmi? Bunday odamlar mendagi ishtiyoqni o'ldira olishmaydi. Shuning uchun ular meni qiziqtirmaydi. Fikrimcha, kimningdir mag'lub bo'lish haqida o'ylash vaqtni behuda sarflashdir, dedi Klopp. Angliya Premier Ligasining 23 turida MU o'z maydonida Brightonni qabul qilmoqda. Ushbu o'yin oldidan mankuliyatlar tarkibida o'zgarishlar ro'y berdi. Luyk Shaw va boshqa futbolchilar o'rtasida mojaro yuzaga keldi va bosh murabbiy Ole Gunnar Solskjaer uning o'rniga Diogo Dalotni maydonga tushirdi. Londonning Tottenham klubi Borussiya futbolchisi Jonas Hofmannga qiziqib qoldi. Bu haqda Bild nashri xabar bermoqda. Manbaning xabari ko'ra, shubhalar 26 yosh futbolchining agentlari bilan aloqaga chiqishgan, ammo Borussiya klubi futbolchi bilan xayrlashmoqchi emas. Ma'lumot o'rnida joriy mavsum Hofmann Borussiya safida 14 ta o'yinda maydonga tushib, 6 ta gol urgan va 6 ta golga assistentlik qilgan. Italiyaning Napoli klubi PSG uchun jamoa yarim himoyachisi Allanning narxini ma'lum qildi. Bu haqda Litian Sport nashri xabar bermoqda. Manbaning xabariga ko'ra, neapoliklar futbolchini 120 million euroga sotishga tayyor. Ma'lumot o'rinda PSG 28 yoshli futbolchini yozda jamoani tark etishi kutilayotgan Adrian Raboga o'rinbosar sifatida ko'rmoqda. Ajax yarim himoyachisi Frenkie de Jong Barselonaga o'tishi haqida o'ylab qoldi. Bu haqda El Mundo Deportivo nashri xabar berdi. Manbaning xabariga ko'ra, 21 yosh futbolchi Kataloniyalar prezidenti Josep Bartomeu va klub sport direktori Eric Abidalga uchrashgan. Shuningdek, ular futbolchini Camp Nou'ga o'tishiga ko'ndirishgan. Ma'lumot o'rinda futbolchiga shuningdek PSG va Manchester City klublari qiziqmoqda. Ayni damda erkin agent bo'lib turgan Ashley Cole Derby County'ga o'tishga yaqin. The Telegraph xabariga ko'ra, futbolchi Los Angeles Galaxy taklif qilgan 2 yillik shartnomaga inkor javobini bergan. Derby bosh murabbiy Frank Lampard o'zining sobiq jamoadoshini qo'l ostida o'ynashga ko'ndirgan. Yaqin 48 soat ichida Cole Championship jamoasi uchun tibbiy ko'rikdan o'tadi va shartnoma imzolaydi. Uning haftalik maoshi 15 ming funtni tashkil qiladi. Video roligimiz sizga yoqqan bo'lsa, like bosing va albatta kanalimizga obuna bo'ling. E'tiboringiz uchun katta rahmat.